O'sha mashhur Roboklin endi mani uyimda. Xodimlar uyimga kelib, hammasini qanday ishlatilishi kerakligini menga birin-ketin tushuntirib berishdi. Ushbu apparat Germaniyada ishlab chiqarilgan ekan. Uyi hamma joyini tozalash uchun barcha jihozlari yetarli. Shaxsan menga juda ham yoqdi. Bu apparatni ko'rsanglar, пылесос inglarni tashlab yuborishinglar aniq. Menga yoqqan tomoni, tagida baloni bor, shunda ushlab turasizlar, o'zi mundoq qilib olib ketaveradi. Apparat zo'rligidan darrov ishga tushib ketdim. Xodimlarga issiqqina choy damlab berdim. Choy ichib o'tirib turinglar deb uylarimni tozalab oldim. Boplabmanmi? Oho, changlar bu yoqda mani boplabdi-yu. Ikkala бачок bo'sh bo'ladi. Bunda suv bo'lganda gilamingizni yuvasiz, kir suv aylanib kelib buni tushiradi. Shunda apparat qo'yiladi, mana ikkita quloqcha yoqiladi. И buni ham blokchasi bor. Mana. Bu uskunasida esa gilamlarni zo'r qilib yuvsa bo'larkan, dahshat. Kirini ko'ryapsizlarmi? Shuncha kir ustida yashaymiz, qaranglar. Endi mebellarni yuvib olamiz. Mebellarni yuvish.